Dostlar, hammaga salom, hammaga xayrli kun. Mana biz yashayotgan villa, mana premyerni hozir ko'rsataman sizlarga. Qanaqaligini. O'zgina bardak, nu. Mana mamnaqa joy. Mamnaqa joy. Bu yerda shkaflar, bu yerda dush bor. Mana Yusufjon. Mana bu yerda biz yotibmiz. Ikkaruch ozgina bardak, e'tibor bermaysizlar. Nu vid unas. Вообще mana qarang, shikarli. Короче, bu yerda kichkina bassin bor, и bu tarafda katta bassin bor. Bu yerda okean, tinch okeani bor, bu yerda qator villalar ketgan. Bu yerda katta mehmonxona bor. Sizlarga ko'rinyaptimi yo'qmi mana? Ko'ryapsizlar, tomi ko'rinyapti. Chaqirib, uni ham ko'rsataman. Xudo xolasa to'g'ri ozgina montaj qilishga erinyapman. Vaqtim bo'lmayapti. Xudo xolasa vaqt topishim bilan chiroyli qilib montaj qilib qo'yaman. Qancha videolaringa like bossanglar, komentariya qoldirsanglar, bu menga yana ham motivatsiya bag'ishlaydi. Hammangizga rahmat. Vietnamdan qaynoq salomlar.